بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوال: ko'pchilik bo'lib to'ylar, aqiqalar, jamoat bo'lib to'planganda dasturxon boshlarida duo qilinib, keyin qolganlar amin deb turishligi bid'atmi debdilar. Alim bir marta dasturxon boshida o'qiladigan duo yoki boshqa qashqalar haqida guruhda batafsil bir javob bor. Shunga murojaat qilinadi. Buning hukmi o'sha yerdan chiqadi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, o'sha hukmni yana dasturxon boshida duo qilish bor. Lekin mana bu bizdagi kayfiyat, hamma bir-biriga solib duo qiling, duo qiling deb, keyin qo'lda ochib olib, maxsus bir o'tirib olib, bir ishlarni qilib, shunaqa qilib duolar qilish, mana bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda sabit bo'lmagan. Rasululloh duoda qo'lni ko'targanlik vaziyatlari umumiy bor. Lekin hamma vaqt dasturxondan keyin endi shu go'yoki shunday qilmasang katta bir gunohkor odamsan deydigan darajada ish emas bu. Ba'zilar hozir masalan keksalar bizda shunaqa: qanaqa mullasan, dasturxon boshidan duo qilmay turib ketding deydi. Ya'ni dasturxon hali duo qilinmasdan turib o'qilding, dasturxon ko'tarilmasdan bu qilding degan gap so'zlar. Bu narsalar bunaqa g'uluv deyiladi. Rasululloh ham ovqat yegan, mana Sahih Buxoriyda hadis kelgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam pichoq bilan bir suyakni qirib-qirib go'shtlarini yeyotgandilar. Namozga takbir aytildi, shu zahoti otib yubordilar-da pichoqda turib namoz o'qib yubordilar degan. Ana duo ham yo'qdi, boshqa ham yo'q edi. Tahorat ham qilmadi, qo'lini ham yuvmadi. Ha, turib shu zahoti pichoqda otib yubordilar-da namozga turdi degan. Keyin ochiq rivoyatda kelgan: tahorat ham qilmadi degan. Demak, bu narsalarda qattiq yopishib olinmaydi. Din faqat shu ovqat yeyish va hammomga kirish emas. Odamlar shu din desa shu oshxona bilan hammomdan chiqmay qolgan hozir. Shu ovqat yeyish va hojatga kirish chiqish xolos shu din go'yoki. Boshqa narsalar ham ko'p, hali bu yerda unaqa g'am qiladigan narsalar. Ammo mana bu duo qilib, endi umumiy suratda aynan dasturxon boshida bo'lsin, undan qat'iy nazar, duo qilib bir kishi qolganlar amin deb turishligi bu bid'at emas. Sunnat bor bu narsa. Mana namozga qarang. Namozda Fotiha surasini imom o'qiydi. Siz jamoatga ergashgansiz. Imom namozi Fotihada duo qiladi. Ihdina sirotal mustaqim deydi. Bizni to'g'ri yo'lga boshlagin deydi. Keyin shunda nima deydi orqadagilar? G'ayrul mag'dubi alayhim va dollin degandan keyin amin deydi. Ana shu amin deb turish bo'ladi nima bu? Amin deyaptimi? Ha, bu sirotal mustaqimga hidoyat qilgin degan duosiga amin deyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda aminga buyurdilar. Balki farishtalar ham shunda amin deydi dedilar. Kimning amini farishtalardagiga to'g'ri kelib qolsa mag'firat qiladi dedilar. Demak, bir kishi duo qilishi orqadagilar amin deb turishligi bor mana. Musa alayhissalom bilan Harun alayhissalom qissalarida ham Musa alayhissalom duo qilganlar, Allohdan so'raganlar. Keyin oyat tushgan, Alloh taolo u kishiga vahiy qilganki, qala qad ujibat da'watukum degan. Duolaring mustajob bo'ldi degan. Duolaring mustajob bo'ldi deganda asli kim duo qildi? Bitta Musa alayhissalom duo qilgan. Nega duolaring deyapti? Chunki ulamolar aytganki, oyat tafsirida akasi Harun amin deb turgan. Natijada ikkalasi ham duo qilgan hukmiga o'tyapti go'yoki. Shuning uchun umumiy suratda aynan dasturxon boshida emas, umumiy bir kishi duo qilishi qolganlar amin deb turishligi bor. Ammo mana qilib aynan bir kayfiyatlarda xoslab olish bu narsa yo'q, vallohu alam.